Navbatdagi masala. Alfa qaysi chorak burchagi bo'ladi? Va birinchisi sinus alfa manfiy, kosinus alfa manfiy. Va qachon sinus alfa manfiy bo'ladi? Sinus alfa manfiy bo'lsa, demek alfa yoki 3-chi chorak burchagi yoki 4-chi chorak burchagi. Endi kosinus alfaga o'tamiz. Qachon kosinus alfa manfiy bo'ladi? Kosinus 2-chi chorakda manfiy bo'ladi yoki va 3-chi chorakda manfiy bo'ladi. Demek her ikilisi manfi buluş için değil mi? Bana bir de buluş gereken. Demek alfa 3. çarayı burçaya. Cevap 3. çarayı burçaya. Ana batıdaki masadaki otağımız. Sinus alfa müsbat, tangens alfa manfi. Alfa kaysi çarayı burçaya buladı. Yine bu düşündüğü mülahazayı otağımız. Sinus alfa müsbat. Kaçın sinus müsbat? 1. çarayda ve 2. çarayda. Tangensçi. Tangens manfi bo'lish kerak. Qachon manfi? 2-chi chorakda manfi va 4-chi chorakda manfi. Demak, har ikkalasida bajarilishi uchun alfa mana 2-chi chorakda bo'lish kerak ekan. Demak, alfa 2-chi chorak burchagi. Navbatdagi masala sinus alfa ko'paytir kosinus alfa kichigi 0 dan. Hop, sinus alfa uchun sinus alfa ishoralari plus plus minus minus. Kosinus alfa ishoralari. Bunaqasiga plus, bu yerda minus. Hop, ko'paytmasi 0 dan kichik bo'lish kerak ekan. Birinchi chorakda musbat, plus ko'paytirib plus, plus bo'ladi. Ikkinchi chorakda plus ko'paytirib minus, minus bo'ladi. Uchinchi chorakda minus ko'paytirib minus, plus bo'ladi. 4-chi chorakda minus ko'paytirib plus, ya'ni sinusni kosinusga ko'paytmasa, minus ko'paytirib plus, minus bo'ladi. Demak, 0 dan kichik bo'lish uchun yoki 2-chi chorak burchagi yoki 4-chi chorak burchagi bo'lish kerak ekan. Javob alfa 2-chi chorak burchagi yoki 4-chi chorak burchagi bo'ladi. Xo'p, navbatdagi masala. Kosinus alfa modul, kosinus alfa minus kosinus alfaga teng. Qachon shunday tenglik bajariladi? Bizga ma'lum, modul x teng minus x bo'ladi agar x kichik yoki teng 0 bo'lsa. Mana bu tengsizlik bajarilganda. Demak, mana bu tenglik bajarilishi uchun kosinus alfa kichik yoki teng 0 bo'lishi kerak. Bu yerda x ning o'rnida kosinus alfa kelyapti. Mana bu tengsizlik bajarilishi kerak. Qachon kosinus kichik yoki teng 0 bo'ladi? Manfiy bo'ladi 2-chi chorakda va 3-chi chorakda. Demek alfa 2-chi chorak ve 3-chi chorak. 2-chi chorak yoki 3-chi chorakka tegishli alfa. Endi mana bu masalaga o'tamiz. Bu yerda ham xuddi shunday. Modul tangens alfa teng minus tangens alfa deb yozib olamiz. Yana xuddi shu qoida. Qachon modul x minus x ga teng bo'ladi? Agar x kichik yoki teng 0 bo'lsa. Endi x ning o'rnida tangens alfa kelyapti. Demak, tangens alfa kichik yoki teng 0. Qachon kichik yoki teng 0 dan bo'ladi? Tangens alfa 1-chi va 3-chi choraklarda musbat, 2-chi va 4-chi choraklarda manfiy. Demak, javob 2-chi yoki 4-chi choraklarda. Ya alfa 2-chi chorakka tegishli yoki 4-chi chorakka tegishli.